بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhtaram azizlar, Alloh azza va jallaning mo'min musulmon bandasi bo'lganligimiz uchun Allohga shukronalar aytamiz. Alloh azza va jallaga iymon keltirganligimiz uchun, Alloh azza va jalla bizni mo'min qilib yaratganligi uchun Allohga shukronalar aytamiz. Muhammad sallallohu alayhi va sallamga ummat qilib yaratganligi uchun Allohga shukronalar aytamiz. Chunki Alloh bizni sevganligi uchun ham bizni mo'min musulmon qilib yaratdi. Alloh azza va jalla siz bilan bizni shu qadar sevadiki, azizlar, biz buni tasavvur ham qila olmaymiz. Sevganligi uchun ham bandalarini gunohlarini kechirib, gunohlarimizni satr qilib boradi. Lekin banda ekanmiz. Ba'zan ojizlik qilamiz, ba'zan shayton alayhi la'nani yo'liga yurib qo'yamiz, gunohlar qilib qo'yamiz. Alloh gunohlarimizni kechirsin. Shuning uchun ham biz Alloh azza va jallaga ko'proq istig'for aytishimiz kerak. Astag'firulloh. Allohim, meni mag'firatingga olgin. Meni gunohlarimni kechirgin. Men bir ojiz bandangman. Bilib bilmasdan qilayotgan gunohlarimni o'zing af etgin deb Allohga istig'for aytib borishimiz kerak. Mana shu istig'forimiz bizni gunohlarimizni yuvib turadi. Payg'ambarimiz alayhi salatu vassalam o'zlari ham bir kunda bir necha marotabalab istig'for aytishliklarini aytadilar. Aslida Rasulimiz alayhisolatu vassalam har qanday gunoh qilishlikdan pokdirlar. Jannatdagi maqomlari ham aniq bo'lsa, lekin Rasulimiz alayhisolatu vassalamdek zot bir kunda 100 marta istig'for aytsalar, unda biz nega aytmaylik? Boshingizga g'am keldimi, aziz birodar? Istig'for ayting. Qarzingiz ko'payib, kechalari uxlay olmayapsizmi? Unda istig'for ayting. Birovlarda haqqingiz bor, ola olmay diqqat bo'lib yuribsiz. Istig'for ayting. Aziz opa-singlim, go'zal qizim, farzand ko'rmayapsizmi? Ko'zingiz namlanyaptimi? Nega farzand ko'rmayapman deb diqqat bo'lyapsizmi? Istig'for ayting. Hamma mana shu g'am va tashvishlarni kaliti bu istig'for. Musa alayhisalom davrlarida odamlar har qancha duolar qilsa ham yomg'ir yog'madi. Oxiri odamlar kelib, "Ey Musa alayhisalom, biz bilan birga chiqib duo qilishing, shoyat Alloh bizga yomg'ir bersa duo qilib bering" dedilar. Musa alayhisalom butun xalqi bilan, qavmi bilan bir sahroga chiqib Allohga duo qilib yomg'ir so'radilar. Lekin Alloh bir tomchi ham yomg'ir yog'dirmadi. Hayron bo'lgan Musa alayhisalom, "Ey Robbim, nega duoyimizni qabul qilmayapsan?" dedi. Shunda Alloh azza va jalla, "Ey Musa alayhissalom, seni mana bu turgan ummatingni ichida menga 40 yildan beri gunoh ma'siyat qilib turgan odam bor. Modomiki mana shu gunohkor banda ichingizda turar ekan, sizlarni duoyingizni qabul qilmayman" dedi. Qarang azizlar, bitta gunohkor sabablik mana shuncha odamni duosi qabul bo'lmas ekan, o'zini duosi qanday qabul bo'lsin? Agar biz atrofimizga qaraydigan bo'lsak, ehtimol atrofimizdagi odamlarni duolarini qabul bo'lmasligiga biz sababchidirmiz deb o'zimizga baho berishimiz kerak. Gunohkor o'ziga emas, atrofiga ham ta'sir qilyapti. Duo qilyapti, duosi o'tmayapti. Alloh azza va jalla aytdi Musa alayhisalomga, qavmingni ichida 40 yildan beri menga gunoh qilib yurgan odam sabab duolaringiz qabul bo'lmaydi. Shunda Musa alayhisalom qavmiga o'girilib aytdiki, "Ey qavmim" dedilar, "Sizni ichingizda 40 yildan beri Allohga gunoh ish qilib yurgan bir kimsa bor ekan. Mana shu sabab Alloh bizni duoyimizni qabul qilmayapti. Iltimos, chiqib keting" dedi. Kim chiqadi azizlar bunaqa holatda? Agar kimdir chiqadigan bo'lsa, xalq unga nafrat ko'zi bilan qaraydi. O'shalar ichida haqiqatda ham 40 yildan beri o'sha gunohni qilib yurgan odam turgan ekan. U odam o'ylanib qoldi. Hozir men chiqsam, odamlar nafratiga qolaman, qo'li bilan ko'rsatadi. Shu sabab bizni duoyimiz qabul bo'lmayotgan ekan deydilar. Agar chiqmasam, duo qabul bo'lmaydi, yomg'ir yog'maydi, nima qilaman dedi-da, Alloh azza va jallaga bo'ynini egib, hech kimga bildirmasdan qalbi bilan ko'ziga yosh olib, "Ey Robbim, mehribon Allohim, 40 yildan beri gunoh qilib kelmoqdaman. Lekin Robbim, 40 yildan beri mana shu gunohlarimni hech kimga bildirmasdan meni to'sib kelding. Bugun meni tavbamni qabul qil. Men senga istig'for aytaman. Gunohlarimni kechirgin ya Rabbi, meni sharmanda qilmagin va bizlarni duoyimizni qabul qilgin" dedi. Shu zahoti osmonda bulut ko'rildi. Va butun xalqni ustida yomg'ir yog'a boshladi. Musa alayhissalom hayron bo'lib: "Ey Robbim, bu qanday hol? Hozirgina gunohkor bor, yomg'ir yog'maydi, duosini qabul qilmayman degan eding-ku", dedi. Alloh azza va jalla: "Ey Musa alayhissalom, u bandam istig'for aytdi, tavba qildi. Man uni tavbasini qabul qildim", dedi. Shunda Musa alayhissalom: "Ey Robbim, u banda kim ekan? Man uni bir ko'ray", dedi. Alloh azza va jalla: "Ey Musa, 40 yil menga gunoh ishlarni qilib yurganda sir saqlagan bandamni endi men uni tavbasini qabul qilganda senga oshkor qilaymi?" dedi. Robbimizni mehribonchiligi, azizlar. Istig'for aytsak, duo qabul bo'lar ekan. Shuning uchun ko'proq istig'for aytishimiz kerak. Qanaqa g'amimiz bo'lsa ham, chunki Hasan al-Basri rahmatullohi alayhining oldilariga odamlar turli tashvishlar bilan keldi. Kimdir bola ko'rmayapman deb keldi, kimdir qurg'oqchilik, kimdir bundoq. Hammalariga bir xil javob bergan ekanlar: "Istig'for ayting", deb. Ha, azizlar, istig'for rizqimizning kalitidir. Istig'forlarning eng ulug'i, eng sayyidi, sayyidul istig'for Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam tomonidan bizga o'rgatilgan. Agar kim buni kunduzi aytsa, kechqurun olamdan o'tsa, kechqurun aytib kunduzi olamdan o'tsa, u albatta jannatga kiradi. Rasulimiz alayhisolatu vassalam bu istig'forni bizga o'rgatganlar. U quyidagi istig'fordir. Sayyidul istig'forni sizlarga ham eslatib qo'ymoqchimanki, ko'proq aytaylik. Allohumma anta robbi la ilaha illa anta khalaqtani va ana abduka va ana ala ahdika va wa'dika mastata'tu. A'udhu bika min sharri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya va abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ya'ni ma'nosi shundayki, ey Allohim, sen meni parvardigorimsan. Sendan boshqa iloh yo'q. Meni yaratding, xalq qilding va men seni qulingman, bandangman. Men senga bergan va'damda va senga bergan ahdimda qodir bo'lganimcha turibman. Qilgan narsalarimning yomonidan seni noming bilan panoh tilayman. Menga ato qilgan ne'matlaringga iqror bo'ldim va yana gunohlarimga ham iqror bo'ldim. Meni gunohlarimni kechir, chunki sendan boshqasi gunohlarni kechira olmaydi. Mana bu, azizlar, sayyidul istig'for. Mana shu duoni ko'proq aytish kerak. Agar farzand umidida farzand ko'rmoqchi bo'lib yurgan oilalar farzand ko'rmayotgan bo'lsalar, er va xotin, kelin kuyovlar tahoratli bo'lib, yig'lab ko'zlariga yosh olib, mana shu istig'forni ko'p-ko'p aytsinlar. Inshaalloh Alloh ularga farzand ato qiladi va bu farzandlarining quvonchi bilan xonadoni fayzi barakotga to'ladi. Qarzdorlar, bemorlar, hojatmandlar hammasi istig'for aytish kerak. Alloh sizu bizlarni istig'for